Qashqadaryoda 21 yashar kelinchakning jasadi topildi. Joriy yilning 24-sentyabr kuni soat 6dan 30 daqiqa o'tganda Qashqadaryo viloyati Mirishkor tumani Qumbangi mahallasi yashovchi fuqaro SB ning uyida yong'in sodir bo'lgan. Yong'inga 2 ta yong'in o'chirish bo'linmalari jalb etilgan. Bo'linmalar chaqirilgan manzilga soat 6:45 da yetib borib, soat 6:47 da yong'in qurshab olingan va soat 7:18 da to'liq bartaraf etilgan. Yong'in oqibatida yashash uyining 21 kvadrat metr maydondagi tomi, shifti va ichki jihozlari yonib zararlangan. Bundan tashqari 1998 yilda tug'ilgan uy egasining rafiqasi fuqaro D'ning kuygan holdagi jasadi topilgan. Favqulodda vaziyatlar vazirligi, yong'in xavfsizligi bosh boshqarmasi, ommaviy axborot vositalari bilan hamkorlik qilish bo'linmasi xabariga ko'ra, hodisa yuzasidan tergovga qadar tuman prokuraturasi tomonidan tekshiruv ishlari olib borilmoqda. Yong'in sababi va moddiy zarar miqdori aniqlanmoqda. Aka, nechta ishlatgansiz? 3 ta ishlab. Soqolingizga ishlatgan 3 ta, real narsa 3 ta ishlab 3 oyga yetdi aka. Telefoningizda rasm, eskisi rasmimiz bormi aka? Bor. Shuni ko'rsataylik. Keling, akamlar rasmimizni ko'rsatamiz. 3 oy oldingi rasmlar mana. Haqiqatan bo'lmagan ekan soqol. 3 oyda mashinada o'tadigan ega bo'ldi. 2.5 oyda ikki tomoningiz ko'rsatasiz aka. 2.5 oyda shu holatga keldilar. 4-chisini olgani keldi. Ishlatdilar. 3 oyda mana shu darajaga yetib keldilar aka. Moskva, Peterda dostavkamiz bor. Bir soat ichida yetkazib beramiz. Real narsa, haqiqat ko'rib turibsizlar. Bu nimasi? Ota-ona sotiladi. Ota 68, ona 65 yoshda. Ushbu shov-shuvli e'lon bilan bog'liq voqea Yaponiyada sodir bo'lgan edi. Tokyo gazetalarining birida ota-ona sotilishi haqida juda g'alati e'lon berildi. Unda quyidagilar yozilgandi. Ota-ona sotiladi. Ota 68 yoshda, ona 66 yosh. Bahosi 900 yen. Bu e'lonni ko'rgan kishi borki hayratga tushdi. Insonlar ajablangan holda shu davrlarga ham yetib keldikmi? Ota-onalarini ham sotishyapti. Hukumat qayoqqa qarayapti deyishardi. Bu e'lon atrofida shov-shuvlar juda ham ko'p bo'ldi.